Bugun Ramazonning 17-kuni. Biz islom tarixida taqvo va ixlos timsoli bo'lgan yana bir buyuk ayol haqida so'z yuritamiz. Uning tarixi o'zbek tilida juda kam tadqiq qilingan. Tarixda yashab o'tgan bu ayol Iso alayhissalomning buvisi, Maryam alayhissalomning onasi, Imronning ayoli, Foqutning qizi, Zakariya alayhissalom ayolining opasi, Davud alayhissalomning avlodi Hanna. Bani Isroilning taqvodor ayoli Hanna binti Foqut. Hanna eri Imron bilan hayotining avvalida juda baxtli yashadilar. Allohga bo'lgan ibodat bilan Baytul Maqdisda hayot kechirdilar. Ammo bilasizmi, bu dunyoda doim bir narsa kam bo'lib qolaveradi. Boy bo'lsangiz sog'liq yo'q bo'ladi, sog'liq bo'lsa boylik bo'lmaydi, oila bo'lsa uy yo'q, uy bo'lsa oila yaxshi bo'lmaydi, farzand bo'lsa sevgi bo'lmaydi, sevgi bo'lsa farzand yo'q. Dunyoning ishlari qiziq. Shuning uchun bu dunyoning qadri Xudoning huzurida pashsha qanotiga ham arzimaydi. Xullas, Imron va Hanna oilasida barcha narsa bor edi, ammo farzand yo'q edi. Tabiblar Hanna hech qachon farzand ko'ra olmasligini aytishardi. Imron ayoli Hannani qattiq sevgani uchun undan voz kechmay, farzandsiz bo'lsa ham hayotini u bilan o'tkazdi. U ikkalasi shu tariqa befarzand bo'lib, qarilik yoshiga yetdilar. Bir kuni Hanna qush o'z jo'jalarini boqayotganini ko'rib qattiq yig'ladi. Yillar davomida farzand istagida bo'lib turgan Hanna qushni ko'rib ham o'ksib ketdi. Shuning uchun ayollar, farzandsiz ayolning yonida farzand haqida gapirmay turing. Undan qachon farzand ko'rasan deb savolga tutmay turing. Bu ish uning qo'lida bo'lsa ekan, savolingizga javob bera olsa. Hanna Baytul Maqdisga kirib ibodat qilar ekan, qo'llarini ko'tarib, "Yo Robbim, men senga va'da beraman. Agar menga bir farzand ato etsang, uni seni yo'lingga bag'ishlayman. U sening ibodatxonangda xizmat qiladi. Iltimos, yo Parvardigoro, duoyimni ijobat qil", deya tinmay duo qilardi. Hanna shunchalik taqvodor ayol ediki, u yillar davomida farzand so'rab duo qildi. Alloh uning duosini qabul qilsa ajab emas. Axir ixlos bilan so'ralsa, tosh ham eriydi deyshadi-ku. Alloh azza va jalla uning duosini qabul qildi. Rivoyatlarga ko'ra, Hanna ayollar kabi oy ko'rmas edi. Oradan bir muddat o'tib, Hanna oy ko'rdi. O'ziga ishona olmasdi. O'zini qo'yarga joy topa olmasdi. Birozdan so'ng esa homilador bo'ldi. Bu uning uchun mislsiz xursandchilik edi. Hanna bu paytga kelib yoshi 60 ga yetib qolgandi. Alloh unga farzand ne'matini ato qilish arafasida. Hanna o'g'il kutardi. Ammo Alloh azza va jalla unga qiz farzand ato etdi. Shu payt Hanna qizini bag'riga bosib ko'z yoshlari bilan, "Ey Parvardigoro, men qiz tug'dim. Ammo bilganim shuki, bu bola sening himoyangdadir va men uni va uning naslini la'natlangan shaytondan panohingga topshiraman", dedi. Hanna farzandiga Maryam deb ism qo'ydi. Maryam ibodatni sevuvchi, Allohning xizmatidagi banda degan ma'noni bildirardi. Hanna nazr qilgandi. Ammo ibodatxona xizmati uchun odatda erkaklar qabul qilinardi. Hanna nima qilishga hayron bo'lib turgan bir payt Zakariya alayhissalom bu xabarni eshitib, "Sening qizing buyuk maqomga erishadi. Uni men o'zim vasiyligimga olaman va Alloh yo'lida tarbiyalayman", dedi. Hanna qizi Maryam bilan xayrlashar ekan ko'z yoshlari bilan, "Men uni Allohning roziligi uchun topshiraman. U eng buyuklardan biri bo'lishi uchun duo qilaman." Maryam ko'chada o'ynab yurar ekan, onasi uni tinmay chaqirib olardi. Maryam qo'llarini yuvib onasiga qarab, "Onajon, nega men doimo ibodat qilishim kerak? Nega boshqalar kabi o'ynay olmayman?" derdi. Hanna qizining qo'llarini siypab mehribonlik bilan, "Qizim, sen tanlangansan. Sen bu dunyodagi eng pokiza ayollardan bo'lasan. Bu yo'l sening qadr-qimmatingni ko'taradi. Sening qalbing Allohga yaqin bo'ladi", dedi. Uni bolasini qara, buni qara. Sen o'ynayverasanmi, demadi. Tushunyapsizmi? Bolani tarbiyalash uni boshqalarga solishtirish bilan bo'lmaydi. Boshqalar boshqalarning bolasi. Boshqa taqdir. Bu bola sizniki. Uni siz kashf qilasiz. U sizning dunyoyingiz ostida shakllanadi. Boshqalarning qolipi unga mos kelmasligi mumkin. Mos kelmagan qolip bilan esa uni sindirishingiz mumkin. Hanna o'z qizini yuksak bir poklik va ixlos bilan tarbiyaladi.
u Maryamga hayotdagi eng buyuk ne'mat, Allohga bo'lgan mehr va taqvoni o'rgatdi. Yillar o'tdi. Hanna qarib, Allohga suyanib yashadi. Qizi Maryam 9 ga kirganda onasi Hanna vafot etdi deyiladi. Maryam ko'zlaridan yosh oqib, onasining qabri yonida: "Onajon, men sizni sog'inib qolaman. Siz menga Allohga bo'lgan ishonchni o'rgatdingiz. Men sizning yo'lingizdan yuraman", dedi. Hanna binti Foqutning sabri va ixlosi uni abadiy sharafga olib keldi. U farzandini Alloh yo'lida tarbiyaladi. Sabr va muhabbat bilan uni buyuklikka yetkazdi. Har bir ona uchun Hanna ibrat, har bir mu'min uchun esa sabr va ixlos namunasidir. Maryam onasi aytganidek, sen buyuk bir maqomga erishasan. Tarixdan ma'lumki, Maryam alayhissalom ulul azm bo'lgan payg'ambarlarning biri. Allohning mo'jizasi bilan Iso alayhissalomning onasi bo'lish sharafiga erishdi.